Alaykum, hurmatli Qo'shko'pir avtosavdoni obunachilari. Bugun 2026-yil 1-yanvar, yangi yılimizdan Xudo xohlasa inshaalloh boshlab oldik. Qo'shko'pir avtosavdo Zontik bozorimizdan navbatdagi ilk savdomizdan Tracker 2 mashinamiz bo'ldi. 2023-yilda ishlab chiqarilgan LS varianti mashinamizni naqd pula Shavatdan ukalarimizga 169 million so'm pula naqd pula berdik, Xudo xohlasa. Uka, yaxshi kunlara to'ylarimiz nasib etsin, izi ko'payaversin, izi ulg'ayaversin. Taxi bo'lsa, Xudo xohlasa, 2026 yangi yilga qarab yana. Kelaverasizlar, Qo'shko'pir avtosavdo Zotik bozorida 7/24 soat xizmatdamiz. Mashinamiz holati zo'r. 30 ming yurib turibdi. Pashka. Kelaversa, xizmatdamiz Zotik bozorda. Har xil turdagi mashinalarimiz ko'p. Alaykum, hurmatli Qo'shko'pir avtosavdo obunachilari. Bugun Qo'shko'pir avtosavdo Zotik bozordan navbatdagi savdomiz 1-yanvar 2026-yil. Navbatdagi savdomiz Matiz mashinamiz bo'ldi, 2008 H9 mashinamiz. Mashinamizni naqd pula yangilikdan kelgan ukalarimizga 30 million so'm pula berdik. Ana yaxshi kunlar to'ylarimiz nasib etsin, izi ko'payaversin. Izi undan katta katta mashinalar bo'laversin. Mashinamiz holati zo'r. 4 yumshoq baloni bor. H9 konditsioner ishlaydi. Yana qimmat smartfonlar, video registrator, mashina sostoянияsi zo'r. Xizmatdamiz, kelaversa, Qo'shko'pir avtosavdo Zotik bozor. Hamma bozorda.